Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday toza arashan o'ta zo'ridan boqaman deganlarga zo'ridan kelgan. Xudo xohlasa, bugunga bir partiya qo'yni ham o'ta dahshatidan kelgan. Mana dumbalarni qaranglar, mashalloh. O'zi to'laydigan variant, mana dumbalari полный tuladi mana. Mana uzunligi ham o'ta uzun. Quloqlari ham mana butun. Mana jonivor. Enini qaranglar endi mana. Eni ham mana. Qo'l qaranglar mana. Zo'ridan yetib kelgan. Hop, buni bo'yi 80 plyusga olaverasizlar. Quloqlari butun mana. Dumbalari o'ta chiroyli. 4 tishdan endi o'tyapti 6 tishga. Mana. O'ta zo'r. O'rtashimiz 60 kilo yuki ham bor, buni 60 kilo go'shti ham bor. Xudo xohlasa. Mana. Jami. Qo'chqor qo'ysalaring сразу qochadi. O'ta semiz qo'y. Qochgan bo'lishi ham mumkin, lekin yaxshi qo'chqor qo'ysalaring, xudo xohlasa. Mana jonivor. Tishini ham mana hali ko'rsatib ko'raylik, mana tishi ham. Zo'ridan yetib kelgan. Buni bo'lishi narxi 7 million so'mga dastlabkilari bor. Mana jonivor. 7 million bo'lsa dastlabkilari ichida telefon qilib aloqaga chiqaverasiz. O'zi bir partiya bir dona qo'y bor edi. O'shanlarga xudo xohlasa telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Qo'y yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariyaga chiroyli fikrlar qoldirib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Mana jonivor. Sog' va salomat bo'ling.